Bugun qilgan har bir ezgu ishingiz olam qalbida aks sado berib, o'zingizga ham qaytishi mumkin. Axir aytishadi-ku, qalbingizda ezgu ish qilishga bo'lgan ehtiyoj bu albatta aks sado berib, baribir o'zingizga qaytadi va u kun kelib amalga oshadi. Azizlar, har doim yaxshiliklar, ezguliklar qiling, shundagina siz yaxshi insonlar safida bo'lasiz. Mana shunday eslatma bilan O'zbekiston tarixi telekanalida namoyish etib kelinayotgan TV taksi loyihasining bugungi sonini boshlaymiz. Azizlar, mana hozir soat millari ko'p joyda ish tugaganini va ko'pchilik o'z uylari tomon shoshayotganlarini ko'rsatyapti. Mana shu fursatlardan foydalanib biz ham yo'lga chiqyapmiz. Shaharda bir oz avtomashinalar ko'p. Va yo'lga chiqayotgan paytimiz mana bu yerda bir qiz mana turibdilar. Assalomu alaykum. Qayergacha? Paxtakor metrogacha. Qancha berasiz, Asalim? 5000. 5000. O'tiring, orqaga o'tirib olasiz. Biz hozir bizga juda ham yaqin bo'lgan masofa Paxtakor metro tomon shoshamiz. Bitta yaxshilab yopib olasiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Yaxshi, rahmat. Men sizni tabriklayman. Siz O'zbekiston tarixi telekanalining TV taksi loyihasi ishtirokchisiga aylandingiz va siz bugungi dasturimizning ilk ishtirokchisisiz. Voy, rahmat. Kutganmidingiz yo'qmi? Yo'q, kutmagandim, lekin issiqda. Ha, issiq. Shunday qilib tanishib olamiz. Ism-sharifingiz? Asila Tursunboyeva. Asila, qayerda o'qiysiz? Men o'qishni tugatganman. Voh, nima ish qilasiz? Muxbir sifatida ishlayman. Muxbir sifatida ishlaysiz. Hamkasb ekanmiz. Juda ham xursandman. Hozir baribir yo'l-yo'lakka sizni olib ketyapman. Asila, tarixdan bilimlaringiz qanday? O'rtacha, joy zo'r emas. Qaysi fandan yaxshi? Mana qaysi fanni yaxshi ko'rib o'qigansiz? Menda ko'proq shu ona tili. Tarix ham o'qiganman. Chunki hozir yo'l-yo'lakay men sizga O'zbekiston va jahon tarixiga oid 3 ta savol beraman. Variantlari bor, yordam beraman. Agar g'olib bo'lsangiz, maxsus sovg'alarimizga ega bo'lasiz. Agar g'olib bo'lmasangiz, xafa bo'lmaysiz. Men sizni manzilingizga olib borib qo'yganim uchun sizdan yo'l kira haq olmayman. Ishtirok etishga rozimisiz? Rahmat. Xo'p, unda juda tezlik bilan ilk savolimni o'qing. Yilda Buxoro shahrining necha yoshligi nishonlangan? 20-yilda. Yo'q, 1997-yilda Buxoro shahrining necha yoshligi nishonlandi? A variantimiz 2200 yoshligi nishonlangan, B variantimiz 2500 yoshligi nishonlangan, C variantimiz 2700 yoshi nishonlangan. Menimcha, javob 2700. O'zingiz qayerdansiz asli? Namangandan. Namanganda. Buxoroga borganmisiz? Buxoroga yo'q, hali bormaganman. Menimcha bu savoldan keyin albatta borsangiz kerak. Javobingiz bir oz noto'g'ri. 1997-yilda Buxoro shahrining 2500 yoshligi nishonlangan. 2200ligi aniqmas, chunki Toshkentniki shunaqa nishonlangan esimda. Buxoro mana 2500dan oshiq yoshda ekan, juda ham qadimiy boqiy shahar. Ikkinchi variantimiz, masofa juda ham yaqin bo'lgani uchun tez-tez o'qiyman. Bu savol sizga juda ham yaqin. yilda taraqqiy, 1907-yilda shuhrat, 1908-yilda Osiyo nomli gazetani chop etgan jadidchilik namoyandasi kim? A variantimiz Abdulhamid Sulaymon o'g'li Cho'lpon, B variantimiz Abdulla Qodiriy, C variantimiz Abdulla Avloniy. Taraqqiy, shuhrat, Osiyo gazetalarini qaysi o'sha vatanparvar, ma'rifatparvar bobo kalonimiz chop ettirgan? Cho'lpon. Keling, men shu yerda sizga yordam beraman. Bu variantingiz noto'g'ri. Xo'p, variantlarni ham ayting. Men hozir bizda Cho'lpon varianti chiqib ketdi. Abdulla Qodiriy va Abdulla Avloniy variantlari qoldi. Abdulla Avloniy. Avloniy. Siz juda ham to'g'ri aytdingiz. Abdulla Avloniy o'z fikr mulohazalarini atrof muhitda bo'layotgan voqea hodisalarni o'sha talqin qilish, xalqiga yordam berish maqsadida bu gazetalarni chop ettirgan va ular tuzum taqiqiga uchrab
yildan yilga yopilgan. Juda ham ko'p bu gazetalar faoliyat yuritmagan, lekin shunday bo'lsa-da, ushbu gazetalarda chop etilgan maqolalar o'z dolzarbligini ancha vaqt yo'qotmay turgan. Hozir bizda bitta to'g'ri, bitta noto'g'ri javob va 3-chi savol. Bilasiz, hozirgi kunda yozgi olimpiada Parij shahrida bo'lyapti. Olimpiada 2024-da dzyudo sport turi bo'yicha 6 medalni qo'lga kiritgan ham yurtimiz. Diyora keldi, arava. Endi siz bu savolga kuni hamma ijtimoiy tarmoqlarda ham mana tilida menimcha aylanyapti. Aynan qahramon bo'ldilar menimcha. Ilk oltinni bizning vatanimizga sovg'a qilgan, aynan dzyudo sporti bo'yicha o'sha ayol ilk ayol sportchi, juda ham biz faxrlandik. Mana qancha yurtdoshlarimiz ijtimoiy tarmoqlarda o'z fikr mulohazalarini bildiryaptilar. Albatta, yurtimizda tomarislar. Barchinoylar ko'payaversin. Biz albatta tomaris va barchinoylar avlodidamiz. Asila, siz hozir mana biz tomonimizdan berilgan 3-ta savoldan 2-tasiga to'g'ri, 1-tasiga noto'g'ri javob berdingiz va shu o'rinda mana hozir bilaman, kech qolyapsiz. Aylantirganimda baribir mana biroz vaqtni cho'zish uchun nima deydi, sizni bir oz yo'ldan aylantirdim, xafa bo'lmaysiz bu borada. Ko'rsatuvimiz haqidagi fikrlaringiz qanday? Yaxshi. Baribir tarixni bilgan yaxshi. Aytishadi, tarixni bilmay turib nimani o'rganib bo'lmaydi deb. Endi savollar, masalan, nimadir o'rganib ketadi, bilmasa ham, bilmaganini bilib o'rganib ketadi. Yo'l-yo'lakay xato javob bersa ham, qaytaga o'sha esda qoladi. Albatta. Asila, mana biz Paxtakor metroga yetib keldik. Shu yerdamidi manzilingiz? Xuddi shu yerda. Sizga ishtirokingiz uchun tashakkur, ishlaringizda, ijodingizda omadlar tilab qolaman. Ko'rishguncha. Sizlarga ham omon bo'ling. Rahmat kattakon. Omon bo'ling. Ko'rishguncha. Sog' bo'ling. Odatda tasodifan hamkasbni uchratib qolish ham bu bir baxt. Biz mana yo'l-yo'lakay o'z hamkasbimizni uchratdik. Odatda ko'pchilik suratga olish maydonida bo'ladi. Kim kimni ko'radi, kim kimni ko'rmaydi. Lekin shunday bo'lsa-da, kasbimizning zavqli va mashaqqatli tomonlari ham bor. Ilk ishtirokchimiz o'z manzillarida, ya'ni Paxtakor metrosida qoldilar va ular biz tomonimizdan berilgan 3 ta savoldan 2-tasiga to'g'ri, 1-tasiga noto'g'ri javob berdilar. Biz esa yo'limizda davom etamiz. Sekin astalik bilan kunlar qisqarishni boshladi. Toshkentda bunday paytda odatda kun sal yorug'roq bo'lardi, hozir mana ancha qaytib qoldi. Va biz mana ikkita. Assalomu alaykum. Qayergacha? Qancha berasiz? 20 ming bo'ladi. Bo'ladi, 2 kishi ekansizlar, orqaga o'tirib olasiz. Biz hozir Anhor lokomotiv parki tomon yo'lga tushamiz. Endi yoz ko'pchilik aylangan chiqadi. Assalomu alaykum. Charchamayapsizlarmi? Sog'omonmisizlar? Men sizlarni tabriklayman. Sizlar O'zbekiston tarixi telekanalining TV taksi loyihasi ishtirokchisiga aylandingiz. Kutganmadingiz yo'qmi? Yo'q. Xo'p. Bu juda ham ajoyib loyiha. Men sizlarni manzilingizga olib borib qo'ygunimga qadar sizlarga O'zbekiston va jahon tarixiga oid savollar beraman. Tanishib olamiz. Qisqasi variantlari bor, yordam beraman. G'olib bo'lsangiz maxsus sovg'alarimiz bor. Agar g'olib bo'lmasangiz, men sizdan yo'l kira haqqi olmayman. Ishtirok etishga rozimisiz? Rozimiz. Menimcha siz mehmonsiz. Qayerdan keldingiz? Chimkentdan. Chimkentdan, qardosh xalqimiz. Yoqdimi Toshkent? Iya, yoqdi. Aha. Birinchi marta kelishingizmi yo avval ham bo'lganmisiz shahrimizda? Bo'lganman oldindan. Keling tanishib olamiz. Ism shariflaringiz? Men atam Qurbongul. Qurbongul opa, sizniki Gulbonu. Gulbonu. Hozir aylangani ketyapsizlar. Siz Qurbongul opamga Anhor lokomotiv parkini ko'rsatasiz. Qozog'istonda Chimkentda ob-havo qanday Qurbongul opa? To'ra osinday, как Toshkentda qanday? Xuddi bizdek. Chimkentda da to'ra osinday. Aha. Toshkent nimasi bilan sizga yoqadi? Qaysi ovqatlari yoqadi? Qaysi joyi yoqadi? Toshkent City'da bo'ldingizmi? Keling shular haqida gaplashsak. Toshkentda birinchi samsa sonaydi. Qanday samsa?
ko'pchilik buni e'tirof etadi. Uni jemay ketmaymiz, обязательно jeb ketu kerak. Aha. Sosin plov, osh, to'y oshi. Aha. Demak, somsa va oshimiz men bilasizmi, dunyoning ko'p davlatlarida bo'lganman va ular mana o'sha qaysi davlatda bo'lishidan qat'i nazar samosa o'zbekning somsasi va osh o'zbekni oshini yaxshi ko'rishadi-da. Doim gohida aytishadiki, bizga olib kelmadingizmi osh? Uni olib kelib bo'lmaydi deyman-da. Qisqasi juda ham xursandman sizlar chiqqaninglardan. Tarix fanini qay darajada qiziqasizlar? Men juda ham qiziqaman, lekin yaxshi o'qiganman demayman. Aha. Lekin qiziqish bor. Ha. Qurbongul opa o'zi qaysi sohada ishlaysiz? Men medbikman, medsestra. O, hamshira juda ham qiyin, baribir insonlarning sog'lig'i bilan albatta zavqli, mashaqqatli kasblardan biri. Xo'p desangiz, ilk savolni sizlarga bersam. Qaysi mamlakatda 4 davlat tili mavjud? Qaysi davlatda? Aha, 4 davlat tili mavjud. A variantimiz Shvetsiya, B variantimiz Shvetsariya, C variantimiz Avstriya. Shvetsariya. Yashi. Agar siz boshqa variantni tanlaganingizda nega unday derdim? Juda ham to'g'ri javob. Aha. Ikkinchi savol. Amir Temur Usmoniylar imperiyasi ustidan g'alaba qozonganda necha yoshda bo'lgan? A variantimiz 35 yoshda bo'lgan, B variantimiz 46 yoshda bo'lgan, C variantimiz 66 yoshda bo'lgan. 35. Xo'p. Maslahat qilinglar, keling. Mehmon ekansiz, men yordam beraman. Bu variantingiz haqiqatdan ancha yiroq. Yordam berdim. Bilasizmi? Qanday edi? 30. Hozir 46 yosh va 66 yosh qoldi. Mana shu ikkita yoshdan bittasi to'g'ri. 66 bo'lmoq. 66 yosh. Voy opa, bor ekansiz-u. 1402-yilda Amir Temur Usmoniylar imperiyasi, ya'ni Boyazidga qarshi jang qilib, u jangda g'alaba qozongan. Tarixda bu juda ham chiroyli jang. Va Amir Temur u paytda 66 yoshda bo'lgan. O, ikkita to'g'ri javob bo'ldi. Agar uchinchisini ham to'g'ri bersangiz javoblarni, bugun g'olib bo'lasiz. Va opa, mana Chimkent. Men o'zim juda ham Chimkentga borishni, u yerda ham tanishlar bor, xohlaymanda. Chimkentga borsam, Chimkentni mana shilpildoq ovqati. Besh barmoq. Yana qanday ovqatlari bor? Odamni og'zida qoladigan qimiz. Qimiz, qimiran это сусын ол. Ha, ishga. Ishga. Negiz besh barmoq asnomnoy. Oh, oh, oh. Besh barmoq endi. Xudo xohlasa boraman. Qazi qarta. Oh, oh, oh. Boraman, xudo xohlasa. Menimcha tomoshabinlarimizning ham ishtahalari ochilib ketdi. Xo'p. 3-chi va oxirgi savol. Menimcha bu savol juda ham tanish, maktab darsligida bor. Qaysi bobo kalonimiz 7 yoshida Fariduddin Attorning Mantiq ut-Tayr asarini yoddan bilgan? A variantimiz Zahiriddin Muhammad Bobur, B variantimiz Alisher Navoiy, C variantimiz Amir Temur. Manda variant Alisher Navoiy edi. Bu aniq variantmi yoki taxminiy variantmi? Yo'q, mana esimda bor shu. Скорее всего, taxminiy. Albatta bu Alisher Navoiy bobomiz. Amir Temur bobomiz. Aynan. 7 yoshlarida Fariduddin Attorning Mantiq ut-Tayr asarini yod bilganlar. Ungacha ular aynan 4 yoshidan bemalol o'qiy olganlar. Va mana mehmon ekansiz, mana biz hozir manzilimizdamiz. Toshkentimizning eng chiroyli joylaridan biri Anhor Lokomotiv va hozirgi Navroz parki. Ko'rsatuvimiz haqidagi fikrlaringiz. O'ta keramet, kuchli. Prem. Men vastorgida bo'ldim. Qoniqdim. Qiziq, juda yoqdi, rostdan. Rahmat.
ishtirokingiz uchun tashakkur. Xudo xohlasa, biz qardosh xalqlarimiz bilan har doim do'stona aloqada bo'lganmiz. Nima deydi? Siz Toshkentga kelishda davom eting va biz ham borishda davom etaylik. Albatta, ishlaringizda omadlar tilab qolamiz va mana bu sovg'alar aynan bizning telekanalimiz nomidan qabul qilib olasiz. Xudo xohlasa, ishtirokingiz uchun tashakkur. Albatta, keyingi safar yana bir kelganingizda sizlar bilan yana bir ko'rishamiz degan. Rahmat. Ko'rishguncha. Omad. Rahmat. Rahmat jana. Ko'rishguncha. Xalqimiz juda ham mehmondo'st va azal-azaldan Toshkentga juda ham ko'p davlatlardan mehmonlar kelgan. Buyuk Ipak yo'lining aynan Toshkent hududidan o'tishi ham bejizga emas. Bu yer har doim o'z bag'riga turli millat vakillarini sig'dira olgan. Va bugungi kunda ham Toshkent megapolis shaharlardan biri sifatida dunyoda e'tirof etilyapti. Va mana o'zingiz guvoh bo'ldingiz, shahrimizga keluvchilar ko'p qardosh davlatlardan bo'ladimi yoki boshqa davlatlardan bo'ladimi? Albatta kelib, bizning eng go'zal, eng chiroyli, eng qadimiy joylarimizni ziyorat qilishadi, ko'rishadi, aylanishadi va juda ham katta taassurotlar bilan ortlariga qaytishadi. Azizlar, mana ishtirokchilarimiz, men ular chiqishganida g'olib bo'lishlarini juda ham xohlagan edim, chunki xafa bo'lib ketishmasin, mehmon ekan deb o'ylagan edim va xuddi niyatimni bilib turishgandek, ular ham savollarimizga to'g'ri javob berdilar va g'olibimiz bo'lib ketdilar. Biz bundan juda ham xursandmiz va mana shu kayfiyatni tushirmagan holatda yo'limizda davom etamiz. Shahrimiz juda ham go'zal, juda ham chiroyli. Ayniqsa kechki Toshkent har bir insonni o'ziga bog'lab qo'yadi, o'ziga jalb qiladi. Biz 3-chi ishtirokchilarimizni topish, ular bilan suhbat qurish, ular bilan tanishish uchun yo'limizda yana davom etyapmiz. Va men bu yerda ikkita bola turibdi. Hozir. Assalomu alaykum. Qayergacha? Everestga, Alisher Navoiy ko'chasiga. Navoiy ko'chasidagi qancha berasizlar bolalar? 10 ming. Bolalar, orqaga o'tirib oling. Biz hozir 10 ming bilan Everest o'quv markaziga ketamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Sog'omonmisizlar? Bolamasizlar tabriklayman. Sizlar O'zbekiston tarixi telekanalining TV taksi loyihasi ishtirokchisiga aylanib qoldingiz, kutganmidingiz, yo'qmi? Demak, hozir o'quv markaziga ketyapsizlar. Qaysi tilni o'rganyapsizlar? Nima bo'yicha tayyorlanyapsizlar? Shu hozirgi paytda ingliz tili o'tib ketganimda aktualli bo'lgani uchun, plus o'zimizda sertifikatni olish niyatida ingliz tilini o'rganyapmiz. O'qiysizlarmi, yo'qmi? Hozircha 10 sinf o'quvchilarimiz. Rejada shu o'qishga kirish harakat. Qayerga? Qayerga? Moliya institutiga harakat qilamiz. Moliyaga. Qisqasi bu TV taksi loyihasi va men yo'l-yo'lakay sizlarga O'zbekiston va jahon tarixiga oid 3 ta savol beraman, variantlari bor, yordam beraman. Agar savollarimga to'g'ri va aniq javob bersangiz, sizlar uchun maxsus sovg'alarimiz bor. Agar savollarimning ba'zilariga to'g'ri, ba'zilariga noto'g'ri javob bersangiz, g'olib bo'lmaysiz, lekin men sizni manzilingizga olib borib qo'yganim uchun sizdan yo'l kira haqqi olmayman. Ishtirok etishga rozimisizlar? Rozimiz. Kelinglar tanishib olamiz, ism-sharifingiz? Xo'p, meniki Asomiddin. Asomiddin, sizikichi? Meniki Muslim. Muslim Asomiddin. Avvalambor TV taksi ko'rsatuvimizda xush ko'rdik sizlarni. Hozir mana fanlar bo'yicha tayyorlanyapmiz dedingiz, boshqa lekin tarix faniga bo'lgan qiziqishingiz qanday? Shu o'zimiz tarixda zo'r emasmiz deb aytamiz. Unchalik zo'r ana qilmaymiz. Demak, 5 emas. 5 emas. To'rt minus baho shunaqa. Endi tarixni ko'pchilik qiyin fan deb o'ylaydi, lekin aslida tarixni tushunsangiz va ichiga kirib borsangiz juda ham qiziqarli, juda ham qiziqarli va tushunsa bo'ladigan fan. Va mana hozir mana o'rtacha baholar olamiz, o'rtacha o'qiymiz dedingiz. Hozir buni sinovdan o'tkazib ko'ramiz. Demak, ilk savolim. Savol.
Turkiy til bilan toshir aytib durlar, hech kim oncha ko'p va xop aytqon emas. Alisher Navoiy timsoliga ushbu ta'rifni kim bergan? A variantimiz Husayn Bayqaro bergan, B variantimiz Zahiriddin Muhammad Bobur bergan, C variantimiz Abdurauf Fitrat bergan. Husayn Bayqaro bilan do'st bo'lgan. Husayn Bayqaro bilan ishlagan do'st bo'lgan. Bu ta'rif Husayn Bayqaroga ham tegishli bo'lishi mumkin. Zahiriddin Muhammad Bobur Alisher Navoiyni o'ziga ustoz deb bilgan va u variantimizda bu ham to'g'ri bo'lishi mumkin. Abdurauf Fitrat ham Alisher Navoiy ijodini juda ham yaxshi ko'rib o'qigan, Navoiyni nima deydi, qalbi bilan his qilgan, uni ba'zi bir yozgan bitiklarida ham bilish mumkin. Uni ham bu ta'rif egasi deyish mumkin. Mana sizlarga 3 ta ta'rif, 3 ta variant. Turkiy til bilan toshir aytib durlar, hech kim oncha ko'p va xop aytqon emas. Husayn Bayqaroga o'xshadi. Lekin ko'proq menimcha B variantiga kim edi? Zahiriddin. Zahiriddin Muhammad Bobur. Men shu variantga ko'proq baho beraman. O'rtog'ingizchi? Tek menga B. Demak, Husayn Bayqaro emas. Lekin Husayn Bayqaro bo'lishi mumkin-ku? Bo'lishi mumkin, lekin mening fikrim bo'yicha unaqa emas. Demak, Zahiriddin Muhammad Bobur variantini tanladingiz. Aha. Ochig'i hozir tarixga uncha qiziqmaymiz dedingiz-ku, lekin bu savolimga to'g'ri javob berdingiz va mana birinchi muvaffaqiyatli javob va ikkinchi savolni e'tiboringizga havola etaman. Shaxmat o'yiniga qiziqishingiz qanday? Men shaxmat o'ynashni ham bilmayman, to'g'risi. Aha. Men ham kichkinaligimda shashka o'ynagan bo'lishim mumkin, lekin shaxmat o'ynab ko'rmaganman. Qiziqmagansiz ham. Xo'p. Shaxmat o'yinining vatani qayer? Ikkinchi savol. Bu juda ham oson. Men fikrim bo'yicha Hindiston. Sizning fikringiz bo'yicha Hindiston. Variant berishga ham hojat qolmadi. Bu haqiqatda ham to'g'ri javob, lekin mana bilar ekansiz, nega qiziqmagansiz? Bilmadim, men o'ynamas, prosta nima bo'ladi? Ko'nglim tushmagan o'yinga. Aha. Lekin baribir bilasiz. Vatani Hindistonligini. 3-chi savol va eslatib o'taman, agar siz 3-chi savolimga ham to'g'ri javob bersangiz, ko'rsatamiz, bugungi 2-chi g'olibi bo'lasizlar. 3-chi savol. Bilasizlar, diyorimizda juda ham qadimiy joylar, arxeologik yodgorliklar hali o'rganilmagan manzilgohlar juda ham ko'p. Toshkentimizni o'zida ham qancha joylar bor-da? Mana arxeologik tepaliklar o'rganilgani, Ming tepa, Ming o'rik yodgorliklari, mana bundan tashqari Chilonzor oq tepalari, Yunusobod oq tepalari, bularni hammasi qadimiy yodgorliklar-da. Endi savolim. Juda ham chiroyli savol. Dalvarzan tepa arxeologik yodgorligi Surxondaryo viloyatining qaysi tumanida joylashgan? A variantimiz Termiz shahrida joylashgan, B variantimiz Sho'rchida joylashgan, C variantimiz Sherobodda joylashgan. To'g'risi, aytayotgan joylaringizda qatligini ham bilmayman, qattaligini ham bilmayman. Toshkentdan yo'lga chiqmaganman. Lekin qiziqib ko'ring, chiqib ko'ring. Juda ham chiroyli joylar bor. Endi taxmin qilamiz buni, taxmin qilamiz. Yo, taxmin qilishdi. Hozir bilasizmi, nimaga o'xshayapti bizning holatimiz? Go'xida biron bir o'y o'ynasangiz, yaxshi kelib-kelibki, oxirida qiynalib qoladi-yu, aniqqa super savol deydi-yu. Shunaqa. Shunday holatga uchrab qoldik hozir. Ma, ani tanasan, buni to'g'ri. Sen o'zlar aytarlar. Aziz chiqmayapti. Savol yana bitta qaytarolasizmi men? Dalvarzan tepa arxeologik yodgorligi Surxondaryo viloyatining qaysi tumanida joylashgan? Termizda, Sho'rchida va Sherobodda. Termiz. Men yo Termiz yo, yoki B bo'lib, men taxminim bor-da. Nima deysan? Bo'ldi, B ne to'g'ri? Bu sa'an edi, men B ne to'g'ri?
Nega seni topmayapsizlar? Siz bo'lishi ham mumkin-ku. Seni cho'tana yo'q. Sherobod. Sherobodda ham ko'plab arxeologik yodgorliklar mavjud, bolalar, inobatga olinglar. Aslida Termizda ham, Sho'rchida ham, Sherobodda ham qadimiy arxeologik yodgorliklar bor. Surxondaryoning markazi mana Termiz shahri deb oladigan bo'lsak, Termiz ham juda ham chiroyli aynan qadimiy shahar va aynan Surxondaryo viloyati hududida ko'plab qadimiy arxeologik yodgorliklar topilgan. O'zbekiston diyorini o'rganish, bizning qadimiy diyorimizni o'rganish ham aynan Surxondaryodan boshlangan. Bola, mana sizlarga tarixiy informatsiya, ma'lumot. Rahmat. Agar mana shu 3 variantda ham qadimiy joylar ko'p chalg'imaymiz. Fikrni bitta joyga qo'yamiz. Fikrni bitta joyga qo'yganda, shunda baribir ham Brezil filmi nima qarib bo'lgansan hisobda? Bir. Nima bo'lganmisan bu vaqtda? Demak, Sho'rchini tanlayapsizlar. Sho'rchini. Sho'rchini. Sherobod emas. Yo'q. Termiz emas. Yo'q. Aniq Sho'rchida to'xtaldingiz. Aha. Javobingizni qabul qildim. Tarixxonadan necha olganman dedingiz? Tarix. O'zbekiston tarixidan 4 chalar. Qarday. Qo'yilma, uchim yo'q hattoki. Bola, masalan, tabriklayman sizlar. Uchala savolimga ham juda ham to'g'ri javob berdinglar. Va mana bugun ko'rsatuvimizning 2-chi g'olibiga aylandinglar. Biz bundan juda ham xursandmiz. Ana mana tomoshabinlarimiz guvoh. O'tgan safar bizda bironta ham g'olib aniqlanmadi. Biz biroz chuqur kayfiyatga tushib qoldik. Qanday qilib, nega degan bir nima deydi, fikrlar bo'ldi bizda. Lekin mana hozir siz savollarimga to'g'ri javob berdingiz va men bundan juda ham xursand bo'ldim. Mana ko'rsatuvimiz haqidagi fikrlaringiz qanday? Ko'rsatuvlar mening fikrim bo'yicha juda ham kerak. Chunki juda ko'plab odamlar prezentatsiya aytganlarida biz tarixingizni bilmasangiz, kelajagingiz yo'q deganlarida. Aha. Tarixni bilish kerak. Endi ozgina biz ham Mansa bo'ladi. Oxirgi variantni taxmin qilishga majbur bo'ldik, chunki biz O'zbekiston tarixiga ozgina yaxshi o'qimaganmiz, ana qilmaganmiz, lekin shuni to'g'rilash harakat qilamiz. Aha. Chunki ko'chada mashinaga o'xshab, kursturlardan ixtisoga ketib qolsa, sharmanda bo'lmasligi. Demak, shunda holatlar ham bo'lib turadi-da, baribir ko'chada tasodifiy suratga olishlar, taksiga o'xshagan loyihalar, har xil holat bo'ladi. Masalan, kimdir sizga mikrofon tutib ham xohlagan bir savolni berishi mumkin. Shu joyda albatta bilimlaringizga tasanno, o'qishlaringizga tasanno. Juda ham xudo xohlasa sizlardan diyorimizga, kelajagimizga kerakli farzandlar yetishib chiqadi degan umiddaman va albatta o'zingizlar orzu qilgan o'qishga kirib, o'zingizlar orzu qilgan kasbni yetuk mutaxassisi bo'lishingizni tilakdoshiman. Va yurtimizda sizlarga o'xshagan yoshlar ko'payar ekan, mana biz hozir Navoiy ko'chasiga aylanib, qancha tirbandliklarda qolib keldik va hozir aytasiz, aynan sizning o'quv markazingiz qayerda ekanligini. Lekin men to'xtaganimda tushib qolishga shoshmaysiz, chunki sizlar uchun maxsus sovg'alarimiz bor, qabul qilib olasiz. Azizlar, mana biz manzilimizda biz va bugungi ko'rsatuvimizning 2-chi g'oliblari ham aniqlandi va an'anamizga ko'ra biz bundan 1 yil oldin mana shu an'anani joriy etgan edik. Ilk ishtirokchilarga maxsus sovg'alar va 2-chi g'olib bo'lsa, 2-chi g'oliblarga ularga so'm miqdorida pul beramizda va mana hozir ishtirokchilarimizga biz telekanalimiz nomidan pul mukofotlarini topshiramiz. Ular bugun g'olib bo'lganlari uchun marhamat bolalar. Ishtirokingiz uchun tashakkur va xudo xohlasa sizlar bilan ko'rishamiz yana bir marta. Omad sizlarga. Rahmat. Ko'rishguncha omad. Rahmat. Azizlar, shu bilan mana bugun ko'rsatuvimiz davomida 2 nafar g'oliblarimiz aslida ular 4 nafar, lekin 2 marta ishtirok etishdi. G'oliblarimiz aniq bo'ldi. Ular o'z sovg'alarini qabul qilib oldilar va manzillarida qoldilar. Shu topda soat millari bizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetganini ko'rsatyapti.
barchangizga faqat va faqat omad yor bo'lishini tilab qolamiz va mana avgust oyini biz qarshi oldik. Avgust oyida ko'pchilik maktabga o'qishga, umuman yangi o'quv yiliga harakatini boshlaydi. Mana shu harakatlaringiz bardavom bo'lsin, barakali bo'lsin deymiz va keyingi hafta yana O'zbekiston tarixida ko'rishguncha deb qolamiz.